Olimlar miyani yoshartirish usulini topishdi. Ma'lum bo'lishicha, muntazam jismoniy mashqlar keksa yoshda miyani yoshartirar ekan. AQShdagi Dakota universiteti mutaxassislari shunday fikrga kelishgan. Olimlar 160 nafar ko'ngilli keksalar orqali 3 yillik tajriba o'tkazishgan. Ularning barchasi xotira bilan bog'liq muammolarga uchragan edi. Ammo 3 yillik doimiy aerobika mashqlaridan so'ng keksalarning miyasi faoliyati yaxshilanganligi ma'lum bo'lgan.